Dadasi yaxshi keldingizmi? Siz yaxshi ko'rgan ovqat tayyorlab kutib o'tiruvdim. Berib qo'yingiz degan. Kallang joydami? Soat necha bo'ldi ko'rdingmi? Ko'chada ovqatlanib bo'ldimmi? Ayolim meni kelishimni poylab, meni yoqtirgan taomni tayyorlab tursa-yu, uni nazarga ilmasdan, unga qo'pol ohangda gapirdim. Shohida, o'ylab qarasam, qornim unchalik to'q emas ekan. Ovqatingdan so'zibki, birgalikda yeymiz. Xo'p bo'ladi, dadasi. Hurmatli erkaklar, ko'rdingizmi, bir og'iz shirin so'z bilan ayol kishini qanchalar baxtli qilishimiz mumkin.